Biz Farg'ona viloyatining Farg'ona tumanida joylashgan Mingdon qishlog'idamiz. Qishloqliklarning aytishiga qaraganda, bu yer qurilganiga 50 yildan oshgan va mana shu 50 yil davomida bu yerda maktabgacha ta'lim muassasasi bo'lmagan. Qishloqliklar farzandlari savodli bo'lishi uchun bolalarni tuman markazida joylashgan maktabgacha ta'lim muassasalariga olib borganlar. Ammo qishloqliklarning orzusi edi mana shu yerda bolalar bog'chasi qurilishi. Farg'ona tumanidagi Mingdon qishlog'ida yashovchi 100 nafarga yaqin bolalar endi tuman markazidagi maktabgacha ta'lim muassasasiga qatnashga hojat qolmadi. Dildora opa Eshboyeva va uning oilasi Farg'ona shahrida istiqomat qilayotganiga ham 10 yildan oshibdi. Mingdon qishlog'idagi xonadonlari bo'sh turganligi va qishloqdagilarning qiyinchiliklariga guvoh bo'lgan opa manzilni o'ziga bolalar bog'chasini qurishga qaror qildi. Haqiqatan ham biz ancha vaqt patlar bo'sh turganini hisobidan xo'jayinim bilan mana shu mamlakatimizda yaratilgan imtiyozlardan foydalanamiz deb maktabgacha ta'lim tashkiloti qilamiz. Qanaqalari bor ekan, ko'rib chiqdik, imtiyozlaridan qanday bizga ma'qul keladiganini qaysi. 55 million so'm shaxsiy mablag'i, 150 million so'm bank krediti hisobiga barpo etilgan bolalar bog'chasida tarbiyalanuvchilar soni ham ko'paymoqda. Rus va ingliz tillarida tashkil etilgan mashg'ulotlarning muallifi qishloqdagi ishsiz bo'lgan qiz va ayollardir. Ularga tarbiyachilik sohasidagi bilimini esa Dildora opaning o'zi o'rgatdi. Sal bolalar bilan qana suhbat qurish, bolalar bilan qanday tartibda o'rganishlarni menga o'rgatdi. Bolalarni endi har xil xarakterda bo'ladi bolalar, ular bilan chiqisha olishi, har bir nimasini menga o'rgatdi mutaxassisligini. Bolalar bilan ishlash qiyin emasmi? Yo'q, qiyin emas. Ushbu maskanning foydalanishga topshirilishi ota-onalar uchun ham nihoyat quvonchli bo'ldi. Bu yerda yaratilgan sharoitlar ularga ma'qul. Masalan, Muhabbat ayaning farzandlari yillar davomida tuman markazidagi maktabgacha ta'lim muassasasiga borganlar. Nabiralarga kelganda tuman markazi ham uzoqdek ko'rinib qoldi. Muammoga yechim esa Dildora opaning tashabbusi bo'ldi. Mana shu qo'shnimiznikida, Mashatda ochilganligi bizga juda ham nima quvonchimizga quvonch qo'shildiki, bizni oldimizda ham shunday bog'cha ochilar ekan, biz yuraverar ekanmiz. O'shalarga bo'lay yetalab, olib borib, olib kelib deb nima qilib. Endi to'lovi sizlarga ma'qulmi? To'lovi bizga ma'qul. 100 nafar bolaga mo'ljallangan uy bog'chasiga kirib kelishingiz bilan turli ko'rgazmali o'quv qurollari, o'yinchoqlar va mashg'ulotlarni olib borish uchun yaratilgan imkoniyatlar kayfiyatingizni ko'taradi. Bog'chalar bor edi. Ularga olib borgunimcha maktabga ulgurmasdim, ishxonamga. Shuning uchun hozir qishlog'imizni o'sha ichki bog'cha ochilganligi uchun bu bog'chaga berishga qaror qildik. Faoliyatni kengaytirish, qishloqdagi qiz va ayollarni ishlik qilish, ota-onalarni, ularning mushkulini oson qilish Dildora opaning asosiy niyatlaridan biri. Maqsad bu muassasada daromad topish emas, chekka hududlardagi bolalarni bilim va salohiyatini oshirishdir. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.